Demek 8. misolga keladigan, mana 8 misolda ko'paytirish amalini bajaring. 3 xonali sonlarni ko'paytirishimiz kerak. Temati usulda ko'paytiramiz. Demak 569 ni 598 ga ko'paytiryapmiz. Xona birliklari bo'yicha to'g'ri yozib olamiz. Mana 9 birlik xonasi, 8 birlik xona, 6 o'nlikka, 9 o'nlik, 5 o'nlikka, 5 100likka, 500lik qilib xona birliklari bo'yicha to'g'ri yozib olamiz. Endi ko'paytirishni boshlayapmiz. 8 kara 9 72, 72 ni ikkisini yozamiz, 7 dilda. Endi 8 kara 6 48, 48 ga 7 ni qo'ysak 55, 55 ni 5 yodda, 8 kara 5 40, 5 yodda bilan 45, 45 ni birinchi 5'ini keyin to'g'rini yozyapmiz. Ikkinchisi 9 ga 9 kara 9 80 birini yozamiz, 8 dilda 9 kara 6 54 necha yodda edi? 8 ga qo'shib yuboramiz. 54 ga 8 62, 62 ni ikkisi 6 dilda 9 kara 5 45 ga 6 ni qo'shsak 51. Demak 51. Keyingisi 5 ga navbat keldi. 5 kara 9 45 ni 5'ini demak 2 ni tagiga yozyapmiz. Bu 5'imiz yuzliklar xonasida bo'lgani uchun, yuzlar xonasida bo'lgani uchun aytdim. Yuzlar xonasiga mos ravishda 45 ni 5'ini yozib to'g'ri yodladik. 5 kara 6 30, to'g'ri yodda bilan 34. 34 ni to'g'ri yana 3 yodda bo'ladi. 5 kara 5 25. 3 yodda bilan 28 bo'lyapti. Endi ham uchala qatorda ham qo'shsak, natijamiz 2 6 12 ni ikkisi bir yodda, 8 9 10 bir yodda, 13 bir yodda bilan 14. Bir yodda 3 bo'lyapti. Natija 340 ming 262. 340 ming 262 bo'lyapti. Hop, 8 misolda yana bitta ko'raylikmi? Qaysi misolni ko'raylik? Hop, 10-sini ko'raylik, Yana bitta ko'raylik 10-sini ham. 7896 ko'paytiruv 12389. Mana barobar. Hop. Demak, tematiga ko'paytirsangiz, xohlasangiz birinchi 5 xonali, keyin tagiga 4 xonali yozib olsangiz bo'ladi. Bo'ptimi? Demak, 5 xonali yozib olyapmiz. Ya'ni 12389 ni 7896 ga ko'paytirsak bo'laveradi. Temati usulda. Xona birliklari bo'yicha to'g'ri yozamiz. Mana bu o'ng tomondan birlar xonasini tagiga birlar xonasi ustimiz to'g'ri tushishi kerak. 6 kara 9 54 5 yodda. 54 ni to'g'ri 5 yodda 6 kara 8 6 kara 8 48 48 ga 5 ni qo'shsak 53 9. Hani 6 kara 9 54 54 ni to'g'ri 5 yodda 6 kara 8 48 48 ga 5 qo'shsak 53 ni 3 yana 5 yodda 6 kara 3 18 18 ga 5 qo'shsak 23 23 ni 3 2 yodda 6 kara 2 12 2 yodda bilan 14 2 yodda 14 yana necha yodda 1 yodda 6 kara 1 1 yodda bilan 7. Endi 9 ga navbat. 9 kara 9 81 da 8 yodda bo'lyapti, birini yozyapti. 9 kara 8 72. 8 ni qo'shsak 72 ga 8 8 yodda 72 ga 8 nolini yozib 8 yodda. Hop, 9 kara 3 27 8 yodda bilan 35. Hop, 27 8 qo'shsa 35. 35 da 5 3 yodda. Hop, 9 kara 2 3 yodda bilan 21 birini 21 da 1
ikkisi yo'qda. 9 kere 1. 9 kere 1 9. 11 bo'ladi. Endi navbat nechiga? 8 kere 9. 72 ni 7 yozamiz, 7 yotdi. 7 yo'qda. 64 7 yotdi bilan 70. Necha bo'lyapti? 64 7 71. 7 yotdi. Ha? 7 kere 3 21. 21 bo'lsa 7 yo'qdamidi? 28 2 yo'qda. 8 kere 2 8 kere 2 16. 18 bo'ladi. 2 18. Yana 8 kere yo'qda 9 bo'ladi. yodday bilan 9 bo'lyapti. Yaxshi. Endi navbat nechaga keldi? 7 ga. 7 kere 9 63. 63 ni 3i 6 yo'qda. 7 kere 8 56. 56 ga 6 ni qo'shamiz. 62. Ha? 2sini yozdi. Demak, ikkisini yozib 6 yo'qda. 7 kere 3 21. 27. Ha, 21 ga 6 27 ni 7 7si yozamiz, 2 2 yotdi. yo'qda. 7 kere 2 14. 2 Ha. yotdi bilan 16. 6 16 yozamiz, 1 1 yotdi. yo'qda. 7 kere 1 7. 1 yotdi bilan 8. 8 ana. Qo'shamiz. Qo'shyapmiz. 4. Natijada 4 5 bu ham 13 1 yo'qda. 8 ga 10 18 1 yo'qda bilan 19 9 yana 1 yo'qda. 10 17 ni 7si 1 yo'qda bo'lib 10 16 1 yo'qda bilan 17 bo'ladi. 17 1 yo'qda bilan nechi bo'ladi? 9 bo'ladi. O'qinglar endi 97 million 793 ming 544. 544. Nechi xonali son ekan? 8 xonali. 8. Hop. 97 ming. Yozib olasizlar bo'lmasam.